Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidanmiz. Paypoq ishlab chiqarish. Bir günde 20 dollardan 30 dollar geçe en minimal narxda foyda ko'rsa bo'larkan. Smart marketda ham bular uskunalar sotishyapti. Atayga 2 kişi, o'zingiz ve ayolingiz. Endi farzandingiz bo'lsa yana ham ko'proq ishlab chiqarsa bo'ladigan bizneslardan. Paypoq bilasizlar hammaga har doim kerak. Erkak kişi mi tikiyor adam? Erkak kişi mi tikiyor adam? Yedinci avlat üçüncü pozisyonda sensörli model. Xitoylik ile bunu işlesek sutkasiga 350'te çıkardı. Xomashyoni kaç arzon olsa? Bana ana şu narsalarga e'tibor bersangiz bo'ldigina bu yog'iga ishlab chiqarishdi. Boshlayverasizlar xudo xolasa. Assalomu alaykum Sardor Us kanalining hurmatli tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidamiz. Bu yerda akalarimiz mana paypoq ishlab chiqarish. Buni sizlarga qulayliklari universalligida detski, podrostkovi, jenski, mujskoy paypoqlarda ishlab chiqaruvchi uskunani sizlarga tanishtirib o'tamiz. Narxlari qancha ishlab chiqarish? Bir günde 20 dollardan 30 dollar geçe en minimal narxda foyda ko'rsa bo'larkan. Yani ki biz hisob kitoblarda qilib chiqdik. Mana shu paypoqlarda mana xomashyolarni ko'rib turgan bo'lsalar, oddiygina mana shu iplardan mana shunday tayyor holatdagi paypoq ishlab chiqarish biznesi. Hozir sizlarga bu yerda o'rtacha daromad qancha, ular haqida va bu uskunani narxi qancha, ular haqida hammasi va undan tashqari smart marketda ham bular uskunalar sotishyapti. Aloqaga chiqadigan bo'lsalang, ularning manzillari bu uskuna o'rnagan joy Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'zlari esa Farg'ona viloyati Bog'dodda bo'lishadi. Uskuna olmoqchi bo'lganlarga aloqaga chiqarasizlar ekrandagi nomerlar orqali bemalol gaplashsalaring bo'ladi. Like hech qachon unutmanglar, qiziqqanlar bo'lsa tavsiya qilaman, bemalol mana olishlaring va ishlab chiqarishlaring mumkin bo'ladi. Atayga 2 kishi, o'zingiz va ayolingiz. Endi farzandingiz bo'lsa yana ham ko'proq ishlab chiqarsa bo'ladigan bizneslardan. Mana hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan soqqali bizneslardan hozir paypoq ishlab chiqarish. Uy sharoitidami yoki biror joyda joyingiz bormi? Unaqangi katta joy shart emas. Bu xonani taxmin aytadigan bo'lsam, 3.5 ga bir 6-7 metr atrofidagi xona. Mana shu yerda mana shu narsalarni mana tayyor xom ashyo paypoq ishlab chiqarish. Paypoq bilasizlar hammaga har doim kerak. Yoz oyida ham, qish oyida ham mana shu paypoq ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadigan bo'lsangiz, siz uchun kerak bo'ladi bitta ayolingiz va o'zingiz. Ya'niki ayolingiz ozgina mana tikishdi, bichishdi, o'sha nimasi deyib turadigan usunni hal qiladigan dazmol. Yo, dazmol. Averlos. Averlosni ishlatsa bo'ldi, ayol kishi. Averlosni ishlatsa bo'ldi. Erkak kishi ham tikaveradi. Erkak kishi ham tikaveradi. Endi demoqchiman, oilaviy bizneslardan deb erkak va ayolni nazarda tutyapman. Endi bolalari bo'lsa, bolalari bilan ham qilsa bo'laveradi. Qayt buni ishlatgani ishchi olish shart emas. Shart emas. Oilaviy bizneslarda mana uy sharoitida qilsa ham bo'ladiganlardan. Hozir sizlarga bu uskuna haqida to'liq ma'lumotni beramiz va ishlay turgan joylarni ham qo'yib o'tib ketamiz, sababiki shovqin juda ham kichcha balandroq bo'lganini hisobiga biz hozir bu uskuna haqida ma'lumotni o'zingiz to'liq berasiz. Nima-nimalar bo'ladi komplektida, narxlari, buni ishlashi qancha tok, qancha ishlab chiqaradi bir kuniga? Xo'p, buni shovqini u darajada bo'lmaydi. Yo'q, prosta biz ovozda syomkaga uni yoqib qo'ysak, biz ovozimizni eshitmay qolish uchun noqulaylik bo'lmasligi uchun biz o'chirdik. Lekin bizni mijozlarni o'ylab qolish mumkin, buni uyga qo'ysam, qo'ni qo'shnimga shovqini jalba bo'lmaydimi degan savollarga yo'q. Umuman men xonaga qo'yib qo'ysam, eshikni yopmay bo'l, tashqariga ovoz chiqmaydimi? Videoni oxirida ishlay turgan joyini qo'yib o'tib ketamiz. Bemalol o'tib ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Shovqin juda haligi xalaq beradigan darajada emas, lekin syomkaga xalaq beradi. Shuning uchun hozir apparatni o'chirib qo'ydik. Bu stanoyimiz 7-chi avlod 3-chi pozitsiya sensorli model. Mana bu qismi panel mana sensor bo'ladi. Hozir yoqib ham ko'rsatamiz buni. Sensor bo'ladi. Barcha turdagi paypoqlar to'qiydigan silindr 144 ignali bo'ladi. 144 ignalida paypoqni tushunadiganlar biladi. Bu bitta turdagini to'qiy olmaydi. U ham bo'lsa, yosh chaqaloqlarning paypoqi, kichkina detski paypoq bo'ladi-ku, ularni to'qiygani mana bu silindr
88 talik yoki 120 talik igna bo'ladi. Ana shu to'qiydi. U lekin kattalarga to'qmaydi. Bu universal. Ha, bu universal. Madrasaroy kattalarniki va ayol to'qiradi. Ayollar erkaklarniki farqi yo'q. Zimni letdi farqi yo'q. Xohlaganingiz to'qib beraveradi. Demak, aytib o'tganimda yozda ham, qishda ham oyoq kiyim kiyildimi? Misol uchun tapchikadan tashqari paypoq kiyiladi boshqa payt, to'g'rimi? Ha, paypoq doim kerak chunki kimdir misol uchun 15 kun kiyadi, kimdir 1 oy kiyadi, teshilib qoladi yoki yirtiladi. Shuning uchun doim talabgir mana shu paypoqlarni ishlab chiqarishda uy sharoitida yoki biror joyingizda tavsiya etamiz. Hozir buni demak, bir kuniga qancha ishlab chiqarish mumkin? Xo'p, bu kitobida ham yozib qo'yilgan, o'zini haqiqiy kuchi 250 tadan 300 tagacha par hisobida, juft hisobida. Aha, juft. 250 tadan 300 tagacha 24 soatda deyilgan. Buni kuchga ega, bundan ham tezlashtirsa bo'ladi. Xitoyliklar buni ishlatsak, sutkasiga 250 ta chiqaradi. Xitoyliklar sabab ular AYM ishlatadi apparatni. Umuman dam oldirmaydi-da. Ishlatib turib 3-4 yildan keyin boshqa davlatlarga sotib yuboradi rabocha qilib. Bizda o'zbeklar sal avaylab ishlatamiz biz. Avaylab ishlatgan hisobiga maslahat beramiz mijozlarimizga. Sutkasiga 250 tali skorsi yoki 300 tali skorsiga qo'yib olsa, bemalol apparat 10 yil to'xtamay ishlaydi. Endi qarab turing, 200 ta ishlab chiqarganda ham hozir aka bilan hisob-kitob qildik-a. $4 olgan paypog'imdan nechta chiqdi dedilar? $4. Taxminan tan narxi hozir qancha? 1.5 ming, 1000 ga to'g'ri keladi. 1100 so'mdan 1700 so'mgacha. Endi nechta chiqishi u o'ziga bog'liq. Masalan, uchun oddiy paypoqlar 20 gramdan boshlanadi. Zimnilar 60 gramgacha boradi. 25 gram chiqarishiga bog'liqda. Shuni hisoblab olish o'radi o'zi. Ha, demak 25 gramdan chiqaradigan bo'lsa, 100 gramga 4 ta paypoq chiqqan bo'lyapti. O'shanda 2 par bo'ladi, to'g'rimi? Shunday qilib 1 kiloga hisoblatib yuboradi. Hisoblashib nima qilaveradi? Bemalol chiqarib olsa bo'ladi. Demak, bularga xom ashyoni qayerdan topsa bo'ladi? Ya'ni mana bundaqangi iplar, har xil turdagi iplarini. Bu iplari eng arzoni Qo'qon shahrida. Misol uchun biz bu hozir biz Namangan viloyati To'raqo'rg'onda turibmiz. Yerdagi mijozlarimizni Qo'qondan olib kelishyapti va Samarqand viloyatiga, Samarqand shahriga o'rnatgan mijozlarimiz, Qashqadaryoga o'rnatgan mijozlarimiz ham Qo'qon shahrini olib ketyapti, chunki ular Toshkentni ham surishtirib ko'rdi. Qo'qonda Viber ko'p, bi arzon tannarxi. Xomashyoni qancha arzon olsa, paypoq tannarxi shuncha arzon chiqadi-da. Shuning uchun Qo'qondan olib ketishaveradi. Endi har safar Qo'qonga kelib ketishim shartmi xomashyoga deydigan mijozlarimiz, sochib ular Xorazmdan. Ular Qo'qonga har safar kelib ketish shart emas. Biz bilan bitta dogovor tuzib olishadi. Shartnoma. Shartnoma qilib olishgandan keyin ipga. Qachon ip kerak bo'lsa, bizga dispetcherlarimizga aloqaga chiqishadi va menga shunaqa ip kerak deb bitta spiskalarni tashlab beradi. Plastik kartamizga yoki hisob raqamimizga pulini ko'chirib yuborishadi. Biz bu yerdan bazadan ipni olib chiqib, o'sha tarafni Xorazmdagi yuk mashinalariga chiqarib yuboramiz. Hozir shunaqa ishlayapmiz Qashqadaryoda mijozlarimiz bilan. Tushunaman. Ularga misol uchun bitta olganda ular baribir 15-20 minutlik ip olishadi. Bazaga kiramiz, olib chiqib jo'natib yuboramiz. Dash kelishlar ham shart biz. Tushunarli. Demak, bular hozir mana ikkita qo'yishdi va ikkita qo'yishmoqchiligini yana aytishyapti. Ha, yana ikkita qo'yishardi. O'zi, mana hozirgi 3 oy bo'lgan bo'lsa, bu yerga o'rnatilganiga, realni gapirib o'tildi. $1700 pul topdim dedilar, daromad, sof daromad. Mana ayollari o'zlari misol uchun avlolarni uyda qilyapti ekanlar. Ha, bu yerda o'zlari xohlasalar 24 soat, xohlasalar 20 soat ishlab, mana 3 oy davomida $1700 daromad qildilar. Endi hozir bundan yana o'rnatmoqchiman deyaptilar va ishlab chiqarishni kuchaytirmoqchiman deyaptilar. Demak, bu joy uchun mana ishlab chiqarish uchun dokument ochiladi va uskunalarni xarid qilinadi. Shunaqa. Uskunalar Smart Marketda ham bormi sizlarda? Smart Marketda bor, abizatsiya. Smart Marketda bor. Biz respublika ta'minotchilar ro'yxatida turamiz. Ha, demak, u orqali bo'lsa bo'ladi, aloqaga chiqsa bo'ladi. Buni tannarx nech pul hozir uskunani? Bitta komplektda va nimalari bo'ladi? Tannarxi $5600 buni. $5600 bu komplektda bilan. Komplekt, ya'ni nimalar? Komplektda mana orqasida turibdi. Bitta atsosi bo'ladi. Mana bunaqa, mana bu atsos, ya'ni havo tortgich, kompressor havo beradi va to'rtta dazmoli bo'ladi kompleksida. Mana bunaqadan bu yerga ko'p, ikkita bo'lgan uchun ko'proq dazmol qilishgan. To'rt komplekt dazmol beriladi. To'rt komplekt. $5600 ichida. Keyin mana bunaqa bitta etiketga yopishtiradigan pistoletlar beriladi, mana bular. Va bitta Averlo beriladi. Averlo mashinasi beriladi. Averlo mashinasi. Averlo tikuv mashinasini biz paypoqqa moslab beramiz. U tikuv naqa paypoqqa ignalar moslab chiqiladi, mayda tikadigan qilib. Buni o'zimiz qilib beramiz.
o'zimiz paypoqqa moslab beramiz. Shular beriladi. Ya'ni Averlo, atsos, dazmol, kompressor, etiketka yopishadigan pistolet va stanok. Hammasi 5600 dollar. Endi buni komplektlari o'zimiz mahalliy bozordan olsa bo'ladi. Mijozlarimiz agar bizga apparatni o'zi kerak, kompressorni, atsosni, Averloni o'zim olaveraman deydigan bo'lsa, apparatni o'zini 4800 dollarga beramiz. 4800 dollarga beramiz. 4800 dollarga beramiz. Tushunarli. Mana sizlar uchun zo'r imkoniyat, Smart Marketdan ham bemalol olsangiz bo'ladi bitta oilaviy tadbirkorlikka. Mana hozir bu anaqalar sistemalar davom etmoqda va mana bunda ishchi ham zarurlar. Ha, chunki bu stabilizatorlar ham o'zlari qo'yib olishadi bu. Yo'q, bu 380 dollar. Ha, bu 380 dollar. Stabilizatorni mijozni o'zi qo'yib oladi. Biz garantiyani stabilizator o'rnatilgan taqdirda motor va kompyuter qismiga 1 yil garantiya beramiz. Ha, stabilizator o'rnatilgan. Mijoz tuch bilan kuydirib qo'ysa, u bizning aybimiz emas. To'g'ri. Sifatli stanok yetkazib beryapmiz, o'zlari tuch bilan kuydirib qo'yamiz. Ularni uyidagi tuchga garantiya bera olmaymiz. Tushunarli. Shuning uchun stabilizator qo'yib olinglar, apparatga biz garantiyani beraveramiz. Tushunarli. Demak, stabilizator obligatoriy shart va bundan tashqari tok endi har xil holatda keladi, chunki o'ynab turuvchi tok holati bo'lgani uchun tok stabilni kelgani baribir ishingizda bu yerda qaysidir motor qismi g'g'g'g' etib qiynalmasligi uchun olib keladi. Demak, bir kuniga mana 200 para chiqarganda ham o'rtacha hisobda bitta paypoqdan biz 1000 so'm hozir bu yerda hisobladik. Eng minimal narxida hisobladik. 1000 so'mdan 3000 so'mgacha foyda qoladi. Ha, 1000 so'mdan 3000 so'mgacha. Endi biz hozir bu yerda ishlab chiqarib turgan akamiz bilan suhbatlashganimizda 1000 so'm minimal hisoblaganda ham kuniga bu 200 000 so'm degani, to'g'rimi? 20 dollar. Bu taxminan 20 dollarga to'g'ri kelyapti. Bu degani bir oyga hisoblaganda 600 dollarmi? Boya aytib o'tgan 1700 dollar gaplari to'g'ri ekan-da. Ana, mana shunday mana xomashyo iplardan siz bu yerda mana paypoqlarni har xil mana shakllarini kompyuter beradimi? Xo'p, bunaqa dizayn, mana misol uchun bunaqa dizayn qilishgan bitta paypoqqa. Keyingi paypoqqa mana mana bunaqa dizayn qilishgan. Har xil, yana bitta paypoq bor, mana bunaqa dizayn qilishgan bunga. Bu dizayn hammasi kompyuterda chiziladi. Apparatni yonida fleshka tushadigan joyi bor mana. Mana bu yerda ko'rsating mana. Fleshka tushadigan joyi bor. Fleshka tushadigan joyiga fleshkalarda dizayn tashlanib, suqib qo'yiladi va kompyuterdan o'shanda mana tanlanadi. Tanlanadi. Xolasa Malibu'ni rasmini chizsin, xolasa Girt rasmini chizsin. U farqi yo'q. Xolasa ismini yozib olsin. Bo'laveradi. To'g'ri, haligi misol uchun sevishganlar haligi qiladi-ku. Ha, xolasa romantik chizsin. Bo'laveradi unga. U shundayki, misol uchun u kraskalamaydi. U misol uchun qora paypoqni to'qiyapti. Qora paypoqni to'qiyapti. Gul chizish kerak. Bu gulni misol uchun bu spandeksda, ya'ni sintetikada, Xitoy dipida to'qib kelyapti qorani. Gul chizish kerak. Gulni telondagi ipi bo'ladi. O'sha gulni kelganda telondagi oq ipdan ishlatib to'qib ketadi o'sha yerga. Demak, ip mi boshqada muammosi yo'q. Umuman muammosi yo'q. Mana ishlab chiqarish uchun sizlar uchun juda ham zo'r ajoyib takliflardan deb o'yladim, chunki hamda hozir o'ylab hisob kitob qiladigan bo'lsam, bir kishi bemalol boshqaradi ikkita sinfni ham. 10 tani ham boshqaradi. Yura, va. Buni ishlatib turgan odamni vazifasi nima? Startni bosadi. Buyurdi beradi. Bo'ldi, boshqa shi yo'q. Bu to'qitmani, to'qib tashlaydi mana. O'zi tashlaydi. Birdan olib tursangiz bo'ldi haftadan-a. Bunga ham o'tadi. Komandani beradi, bo'ldi. Keyingi stanok o'tib ketaveradi. Ha, tushunarli. Demak, mana yerga ipni yopib qo'ysa, tasi top qo'ysa bo'ldigina. Mana tayyor xomashyo mana hozir. Qaranglar. Averlos qaytiga kerak. Mana 3 qismiga ochib chiqadi mana. Ochib chiqadi. Mana bu tepa qismi, rezinkali. Rezinkali. 3 qismini Averlo qilib qo'yadi. Tushunarli. Mana bu tepadagi mana sensor deyiladi. Ularning vazifasi Alashirda mana ip o'tib, bundan o'tyapti-da, bundan o'tib turib, kimga yer kirib ketyapti. Ularning vazifasi mobodi mana bu ip uzilsa, uzilsa, mana sensor sezadi uzgan. Mana sezmaydi. Sensor sezmaydi, mana sensor sezadi. Sensor kompyuterga buyruq beradi, to'xtatadi. Avtomatikki to'xtaydi, сразу. To'xtagan hisobiga kelib turib, yana ulab qo'yib, yana shu sensordan o'tkizdiradi, ulab qo'yadi, bo'ldi. Bu yo'g'ini biz o'zimiz o'rgatamiz. O'rgatib qo'yish uyog'i, hamma uyog'i mana komplekt ichida. Ko'ringlar, yoqadigan bo'lsa sizlarga albatta, chunki men o'zimga manchagina yoqib turibdi. Unaqangi katta joy va hali shart emas ekan. Ey, mana bunday ozgina brend bilan hani chiqib kelar ekansiz mana bozorga. Paq-paq-paq yopishtirib, yangi dizaynlarda siz xohlagan keyin chipga mundanda qangi naqshlar tashlab berasizlarmi sizlar? Boshlanish 20 ta tashlab beramiz, buni chizish ish emas. Ish emas, ha? Valla. Endi o'yladim menga mana Limax deb qo'yasizmi, boshqami, mana o'zingizga yoqqan bo'lsa. Yana bitta bu bizning yangilik tarafi, o'sha gulni mana sensordan chizsa bo'ladi.
Ha mana bu yerda. Ha, o'zin sensorda ham chissa bo'ladi. Tushunarli. Demak, mana unni deb aytib o'tsagan bo'ladi. Unni stanok hamma uchun har birta, misol uchun qizingiz bordir yo ayolingiz. Mana oilaviy bizneslardan bemalol foydalansa bo'ladigan. Xohlang bundan 4 ta oling, xohlang 10 ta oling. Endi boshlanishiga men mana 2 tani ko'rdim hozir. Men chiroyli, to'g'risi havas qildim 1700 dollar. Bu normal holatda. Chem Rossiyaga borib qurilishda ishlab boshlaganda eng bu yerda vajnisi bozorda siz o'rningizni topib olsangiz bo'ldigina. Ana shu tomonlama siz uyaga chich arzonroq berib bosa-bos qilib soqqar qilsa bo'laradigan bizneslardan. Qiziqinglar aloqaga chiqarasizlar, xudo xolosa, mehnatqanga tayyor xomashyolarni bemalol sotib foyda qilib bo'ladigan bizneslar. Yana bitta ma'lumot, Toshkentda yoki boshqa joylarda bizning o'sha konkurent firmalarimiz bu apparatni xuddi shunaqa model, mana shu masul, boshqa zavod bizniki Zengbao model bo'lsa, ularniki FR yoki RB modelni olib kelishyapti. Narx tomonlama qilsa, ular 6,5 ming dollar sotyapti. Ha, sizlarda o'zi narx qancha? 30 dollar. Bemalol boshqa joylar ko'rsin. I bizda keyin, misol uchun bizda klientlar keladi, apparatni ko'raylik deyishadi-da, apparatni biz yashigini ko'rsatamiz. Sabab bu akalarimiz ham, shet sotgan akalarimiz ham ko'rishgan. Xitoydan paddomlikda keladi. Paddomlik ochilmaydi. Umuman hech qachon ochilmaydi. Qachonki apparatni egasi sotib oladi, uyiga boradi, Xitoyda plombasini, Xitoy zavod bosgan paddomlik bosgan plombani mijoz uyda ochadi. Bu nima? Bu shtobi unga ishlanmagan yangi apparat bo'ladi. Ishonchli holatda bo'lgan garantiyasini bizning firma beradi. Ha. Garantiyasini. Tushunarli. Demak, u egasini o'zi ochib olsa, o'shanda garantiyasini beradi. Va to'k tomonlama u haliga qilib qo'ymasa bo'ldi. Mana ana shu narsalarga e'tibor bersangiz bo'ldigina bu yog'iga ishlab chiqarishni boshlayasizlar, xudo xolasa.